Umidjon aka. Aka, men yangi Instagram va YouTube kanal ochdim va yaxshi natijalarga erishmoqchiman. Qo'lingizdan kelmaydi bu ish. Buni iloji yo'q. Hamma narsani imkonini topsa bo'ladi. Faqat kuzatuvchilar, obunachilar qo'llab-quvvatlab tursa bas. Ha, aytgancha, yaqinroq keling. Bu Instagram va YouTube kanalini yuritishlik uchun yangidan yangi g'oyalar bor. O'sha g'oya juda murakkabmi? Juda murakkab, lekin ko'proq dizaynga, g'oyalarga vaqt ketadi. San'at asari chiqaramiz. Boshlaymizmi? Bu ishga aralashmagan ma'qul. Shoshma. Menga biron kafolat kerak. Aldamayotganingizni qayoqdan bilaman? Men sizga kafolat bermayman, faqatgina kuzatuvchilar, obunachilar qo'llab-quvvatlab, like bosib, komment yozib ketishsa bas.